Yo do'stlar, barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Gameplay kanali va bugun do'stlar qamoqxonadan qochish o'yinini birgalikda o'ynab ko'ramiz. Qani, ketdik. Mana do'stlar, hozir men birinchi anaqadan asta qochyapmiz. Ko'rib qolmasa bo'ldi. Ko'rib qolsa bizni yana qamoqqa chiqishi mumkin do'stlar. Ana bir odam tushib ketdi. Hop. Voy voy voy, sal qoldi, sal qoldi. Do'stlar, bu yerdan qanday qilib o'tadi? Ah, tugma bor ekan. Bosamiz. Voy. Hop, hop. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. Buni voy. Ha, buni buzamiz. Tushamiz. Buni bizga hozircha kerak emas. Voy, politsiya. Qoch, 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 bizga qarayapti. Yashinamiz. Qani ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Tez bo'l, tez bo'l. Bos, bos, bos. Yaxshi bosdik. Tez bo'l, tez bo'l, tez bo'l. Tez bo'l, tez bo'l. Tezroq, tezroq. Orqamizdan qo'llayapti do'stlar. Qani sakra olamizmi? Yaxshi, sakra oldik. Ha ha ha. Tutolmaysan. Do'stlar, like va obuna esdan chiqmasin. Iltimos. Kanal rivoji uchun like obunani esdan chiqarmang. Hozir ham bosmagan bo'lsangiz, hoziroq bosib qo'ying. Do'stlar, hozir hop. Voy, tushib ketdim do'stlar. Tushib ketdim. Tezroq, tezroq bo'lish kerak. Tushib ketdim. Do'stlar, albatta bu videoning ham ikkinchi qismi bo'ladi. Hard, ikkinchi qismida hard deganini o'ynab ko'ramiz do'stlar. Hop, ana eshik ochilib turgan ekan. Asta voy. Ha, bug bo'lgan o'xshaydi do'stlar. Hozir bu eshikni ochamiz. Voy, astaroq och. Nima qilyapsan? Belkurakni olishimiz kerakmi yo nima bor? Tualet. Voy. Sasiyapti. Yop eshikni. Yop. Voy, sasiyotganini qaranglar. Voy. Bu yerni qazish kerak menimcha. Bu yerda ham hech nima yo'q. Xo'p, mayli do'stlar, belkurakni olamiz. Oldik. Voy, qilichga o'xshab chiqar ekan hozir. Qasib tashlaymiz, qasib tashlaymiz, qasib tashlaymiz. Qani? Voy. Qayerga tushib qoldik? Qamoqxonaning tagida lava bormi hali? Bu qanaqa qamoqxona do'stlar? Xo'p, mayli, bu yerdan chiqamiz, sakraymiz. Hop, hop. Kim shu o'yinni oxirigacha borgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Hop, hop. Sindimi u? Ha, bizni chalg'itmoqchi bo'ldi. Voy. Ko'shapalak. Xo'p, mayli do'st. Ovozi yomon, ovozi yomon-ku, ha, do'stlar. Xo'p, mayli obunachilar. Like va voy. Tezroq, tezroq, tezroq. Like va obunani esdan chiqarmang do'stlar, bosib qo'ying. Yo'q, kelyapti, kelyapti. Ketdik, ketdik, ketdik. Tez bo'l, tez bo'l, tez bo'l. Tez bo'l, tez bo'l. Tez bo'l. Tez bo'l. Tez bo'l. Qani, tezroq. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi do'stlar, o'tib qoldik. Yaxshi. Qani. Chiqamiz. Voy, bu yerda kim? Xo'p, mayli. Bu yoqqa yuradigan o'xshaymiz. Tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq, tezroq do'stlar. Orqamizdan qo'lyapti, tezroq. Qochishimiz kerak. Tezroq, tezroq. Qani. Voy. Hop. Ha ha ha, tutolmaysan. O'zicha bizga bu anaqa qiladi. Bu zinalar nima uchun bunaqa? Oddiygina zina qurib qo'ysa bo'lmaydimi? Ishini oxiriga yetkazmaydi-da ular. Xo'p, mayli do'stlar, like va obuna esdan chiqmasin. Qani, balandga ko'tarilamiz. To'xta, to'xta, to'xta. Mana bu nima ekan do'stlar? Ha, bu bunaqa ekan. Do'stlar, hozir xo'p, mayli do'stlar, buni bosamiz. Tezroq, tezroq, tezroq chiqishimiz kerak do'stlar. Tezroq, tezroq. Bu videoning albatta ikkinchi qismi bo'ladi do'stlar. Flash. Buni ichishimiz kerakka o'xshaydi, voy. Hey! Hey! Voy. Ha, bo'ldi, tushundim do'stlar. Buni bosamiz va bu yerga tiqilib qolar ekan. Ochamiz. Judayam oson do'stlar. Voy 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 do'stlar, sal qoldi-ya. Do'stlar, mana hop. Mana do'stlar, chiqyapmiz. Qani. Mana bu nima ekan bu? Ha, bu yerni men bilaman do'stlar, bu yerga balandga chiqish kerak. Shuning uchun to'xtanglar. Ha, balandga chiqish kerak do'stlar. Mana bu yerdan bizga kerak bo'ladi mana shu. Shu bilan chiqib olsak bo'ladi do'stlar. Hozir to'g'rilab qo'yib. Hop, shu yerga qo'ydim do'stlar. Mana buni ustiga chiqamiz. Bosamiz. Chiq, chiq, chiq. Yo'q, chiqa olmay qoldik hozir do'stlar. Qani? Yo'q. Qani bunaqa qilib ko'raylik chiqqan do'stlar. Ho, yaxshi do'stlar, chiqdik. Do'stlar, mana shu joyda videomiz tugaydi. Like va obuna esdan chiqmasin. Albatta bu videoning ikkinchi qismi chiqadi do'stlar. Like va obuna bossanglar, shu videoning ikkinchi qismini albatta chiqaraman. Xayr.